Nimara tushuntirib berasan? Siz kelin bo'lib tushganingizdan beri qaynonajoningiz manzalari yo'q. Pastroq gapir, eshitib qolishadi. Ishlamoqchimiz, oyijon. Hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi, jon bolam. Mana shu uydagi gapchi shu yerda qolishi kerak. Biz u bilan albatta gaplashib qo'yamiz. Xo'pmi? Sizni tulkiligingizni bilmagan ekanman. Nega unaqa? Kim tulki? Mana shu hozir ikki og'iz gaplaring bilan ikkita oilaning o'rtasidagi mehru muhabbatni sovuqchilikka aylantirib qo'yasizlar. O'zlari ham kelmayaptilar-yu, oyijon. Ikki oydan beri. U odam bilan kelishgan senmi? Gaplashgan senmi? Nima? Mashina berarmiding kelay menga?